Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz, Zotli qo'ylar kanalining obunachilari. 5 mart sanasiga, 2026 yil, haftaning payshanba kuni Mirzohid Imkon chorvadan video обзор imizni boshladik. Chorvaga qiziqqanlar bo'lsa, mana shunaqangi uyida novvoslar turishini xohlaganlar bo'lsa, bittadan laykni bosib qo'yasizlarda, kommentariyaga olov belgisini yozib qo'yasizlar. Mana shu novvoslarimiz Golshteyn Friz zotiga mansub bo'lib, ko'rishlaring mumkin, 1 yosh bo'lgani yo'q bular. Endi xudo xohlasa, mana shu yozda 1 yosh bo'ladi. Mana shunisi o'zimga juda yoqadi, o'ta sifatli, 1431 raqami. Novvosni ko'rishlaring mumkin. Tushunganlar bittada biladi sifatini ko'rib turib. Tushunmagan odamni ham, molni endi ko'rgan odamni сразу o'ziga jalb qiladigan mollar. Manzilimiz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz, Zotli qo'ylar kanalining obunachilari. 5 mart sanasiga, 2026 yil, haftaning payshanba kuni Mirzohid Imkon chorvadan video обзор imizni boshladik. Chorvaga qiziqqanlar bo'lsa, mana shunaqangi uyida novvoslar turishini xohlaganlar bo'lsa, bittadan laykni bosib qo'yasizlarda, kommentariyaga olov belgisini yozib qo'yasizlar. Mana shu novvoslarimiz Golshteyn Friz zotiga mansub bo'lib, ko'rishlaring mumkin.